9-martga o'tar kechasi Rossiya armiyasi Ukraina tomon navbatdagi raketalar yomg'irini yog'dirdi. Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenskiy ruslar 81 ta raketa uchirganini ma'lum qildi. Dushman yana bir bor ukrainaliklarni qo'rqitishga urinib, o'zining ayanchli taktikasiga qaytgan holda 81 ta raketa otdi. Bosqinchilar faqat tinch aholini qo'rqitishi mumkin. Ularning qo'lidan keladigan narsa shu. Lekin bu ularga yordam bermaydi deb yozgan Zelenskiy o'z Telegram kanalida. Ukraina tashqi ishlar vaziri Dmitriy Kulebaning so'zlariga ko'ra, Rossiyaning tungi raketa zarbalarida hech qanday harbiy maqsad bo'lmagan. Terrorchilar bizni svetdan mahrum etish uchun maksimal darajada sa'y harakat qilmoqda. Ular tinch aholini terror qilishda davom etyapti dedi Ukraina prezidenti devon rahbari Andrey Yermak. Ommaviy axborot vositalari Rossiya 2023-yil mart oyida ilk marta Ukrainaga seriyali raketa zarbalari bilan hujum qilganiga e'tibor qaratgan. Bu Belaruslar Kiyev, Odessa, Kharkiv, Dnepr, Kherson, Lviv va boshqa shaharlarni o'qqa tutgan. Hozircha 6 kishi halok bo'lgani ma'lum. Raketa zarbalaridan keyin Zaporijja atom elektr stansiyasi o'chgan. Ukraina qurolli kuchlari bosh qo'mondoni Valeriy Zaluzhniy ruslar qanday raketalar otgani haqida ma'lumot berdi. Uning so'zlariga ko'ra 28 dona X-101, X-555 raketalar samolyotdan uchirilgan. Shuningdek 20 ta kalibr 6 dan Kinjal hamda X-22 rusumli qanotli raketalar Ukraina shaharlariga otilgan. Ruslar shuningdek Eronda ishlab chiqarilgan 8 ta Shahed dronlari bilan ham hujum qilgan. Rossiya armiyasida bungacha bir kunda 6 ta Kinjal gipertovushli raketasidan foydalanish holatlari uchramagandi. Shuningdek, ruslar raketa zarbalarida MiG-31K samolyotidan foydalangani ham yangilik bo'ldi. Ukraina havo hujumidan mudofaa tizimlari dronlarining yarmini hamda 48 ta qanotli raketadan 34 tasini urib tushirgan. Rossiya mudofaa vazirligiga ko'ra, bu raketa zarbalari 2-mart kuni Gumyoki Kiyev tomonidan tashkillashtirilgan Bryansk viloyatidagi terrorchilik harakati uchun qasos bo'lgan. Internetda tarqalgan kadrlarda raketa zarbalari oqibatida turar joy binolari, ijtimoiy obyektlar zararlanganini ko'rish mumkin. Xususan Xersondagi avtobus bekatiga berilgan zarba oqibatida 2 kishi halok bo'lgan. Bir kishi do'kon oldida o'lik holda topilgan. 2-mart kuni qurollangan guruh Bryansk oblastida Ukraina bilan chegaradosh ikki qishloqqa reyd uyushtirgandi. Qishloqlardan birida 2 kishi otib tashlangan. Kreml buni terrorchilik hujum deb atagan va Ukraina hukumatini bu hujumni tayyorlashda ayblagandi. Kiyev bu reydga aloqadorligini rad etgan, hujum uchun mas'uliyatni qo'shtirnoq ichida Rossiya ko'ngillilar korpusi o'z zimmasiga olgandi. Rossiya mudofaa vazirligi Bryansk oblastidagi hujumga javoban havo, dengiz va quruqlikdan raketalar uchirilgani, jumladan Kinjal gipertovushli raketa tizimi bilan Ukraina harbiy tuzilmasining muhim elementlari, harbiy sanoat kompleksi va ularni ta'minlovchi energetika obyektlariga zarba berilganini ma'lum qilgan. Bunday nishonlar jamlanmasi rossiyalik harbiylar tomonidan an'anaviy tarzda qo'llab kelinadi. Ammo ular oktyabr oyida Qrim ko'prigida ro'y bergan portlashdan keyin ilk bor qasos haqida gapirishmoqda. Kiyev oblasti harbiy ma'muriyati rahbari Sergey Popkoning so'zlariga ko'ra, Rossiya o'z arsenalidagi barcha tipdagi raketalardan foydalangan. Poytaxtda trevoga 7 soat davom etgan. Havo hujumidan mudofaa tizimlari Kiyevga otilgan qanotli raketalarni urib tushirgan, lekin Kinjal gipertovushli raketasi infratuzilma obyektiga borib urilgan. Lviv shahri meri Andrey Sadovinning so'zlariga ko'ra, frontda anchadan buyon muvaffaqiyatga erishmayotgan Rossiya armiyasi g'azab otiga mingan va 8-martdagi raketa zarbalarini amalga oshirgan.